Bugungi kunda aholi bilan doimiy muloqot qilish, fuqarolarni qiynayotgan muammolarni hal etishning samarali mexanizmi va usullari joriy etilgani mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlarning ustuvor yo'nalishiga aylandi. Sayyor qabullar orqali odamlarning dardini eshitish, og'irini yengil qilish yurtdoshlarimizning davlatga bo'lgan ishonchini mustahkamlashga xizmat qilmoqda. Ayni shu ezgu maqsad yo'lida Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati tomonidan Jalaquduq tumanining 3-sektor hududida joylashgan Oyim qishlog'ida sayyor qabul tashkil etildi. Aholi murojaatlarini tinglash, mas'ullar ishtirokida ko'rib chiqish hamda ularga ijobiy yechim topish masalalarini qamrab olgan sayyor qabulda viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari Asilbek Rahmonov, tuman hokimligi vakillari hamda mutasaddi tashkilotlarning rahbarlari ishtirok etdilar. Sayyor qabul davomida fuqarolar tomonidan ijtimoiy, iqtisodiy hamda ichki ishlar organlari faoliyati bilan bog'liq 60dan ortiq murojaatlar ko'rib chiqildi. Murojaatlarning aksariyatiga joyida yechim topilib, fuqarolarning quvonchiga sherik bo'lishiga erishildi. Jarayonda 5 nafar fuqaro, 3 nafari voyaga yetib birinchi marta hamda 2 nafar fuqaroligi bo'lmagan shaxs O'zbekiston Respublikasi fuqaroligini tasdiqlovchi ID kartalarini olishga erishdilar. Ulardan biri Nurmatova Dilfuza hisoblanadi. Qo'sh viloyatidan kelganman. Jalaquduq tumanini Toshtonobod Mufiy Qo'shtirobod ko'chasiga kelib kelganimga 30 yil bo'ldi. Menga O'zbekiston fuqaroligini olishga yordam bergan ichki ishlar xodimlariga rahmat deyman. Endi bundan bu yoqqa ishga jalanib ishlayman, xudo xolasa. Juda ham xursandman, rahmat hammasiga. Shuningdek, sayyor qabulda 11 nafar fuqaroga oilaviy tadbirkorliklarni rivojlantirishlari uchun sertifikat va 5 million so'mdan imtiyozli pul mablag'i berildi. 15 nafar davolanishga muhtoj hamyurtlarimizga order va 6 nafar fuqaroga dori-darmonlar taqdim etildi. Qabul davomida qo'shimcha o'rganishlarni talab etadigan masalalar yuzasidan sektor rahbarlari hamda mas'ullarga tavsiya va ko'rsatmalar berildi.